Olinglar. Tinchlik. Hech? Yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. Zalda. Endi boraman. Xo'p. Assalomu alaykum, dada. Yaxshi ko'raman sizni, dada. Baxtimga sog' bo'ling. Xayr, dada, bo'pti. Zaldaman, zalda. Assalomu alaykum, dada. Yaxshi, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman, dada.